Ey buyuk Allohim, ey buyuk Allohim, mehribon Robbim, shukronalar bo'lsin yaratganingga. Siyratu ong berib, xush zabon berib, bulbulu go'yodek kuylatganingga. Jismimga jon ato etgan Allohim, ilkingda omonat, nafasim, jonim, bilib bilmay qilgan gunohlarimni mag'firat aylagin Parvardigorim. Shukr Alloh, shukr ko'rgan kunimga. Shukronalar bo'lsin bergan umringga, haqqingga kunu tun istig'for aytib, shukrona aytaman yaratganingga. Ey Robbil alamin, ey Robbil alamin, noming go'zaldir. Olam aro sening so'zing go'zaldir. Poyingda munavvar olam go'zaldir, sening noming bilan nolam go'zaldir. Alloh, Alloh, sening kaloming go'zal. Ya olamni yangratgan azoning go'zal. Yo Rabbi, beqiyos jamoling go'zal, sen bilan qalbimda iymonim go'zal. 18 ming olam mulkingdir sening. Maxluqot, mavjudot izmingda sening. Alloh deb yonaman ishqingda sening, bir ojiz qulingman poyingda sening. Allohim, Allohim, adashsam qahringdan asra, shaytoni layinning makridan asra, nafsimga qul qilma, iymonim asra, sen meni zolimning zulmidan asra. Iltijoyim Alloh, iltijoyim Alloh, ijobat aylab, yurtimni obod et, osmonim asra. Bir shoir qulingdir bu shuhrat normat, sen meni qulim deb hidoyat ayla. Ey buyuk Allohim, ey buyuk Allohim, noming muqaddas, kaloming muqaddas, Ka'bang muqaddas, suxaningda so'zing, hukming muqaddas, qahri g'azabingu mehring muqaddas, jon olib berguvchi amring muqaddas, poyingga bosh qo'ysam, poying muqaddas. Rahimdil Allohim, rahimdil Robbim, o'zing tavbalarim qabul aylagin, ol qulim deb Alloh hidoyat aylab, aziz qullaringdek aziz aylagin. Ey buyuk Allohim, mehribon Robbim, hamdu sano bo'lsin yaratganingga, siyratu ong berib, xush zabon berib, bulbulu go'yodek kuylatganingga. 18 ming olamning podshohi, buyuk Robbimizning habibi, sarvari olam, sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durudu salovatlar bo'lsin.